Hech qayerga chiqmaysan. E, bo'ldi endi. Buni sotib, нормальный kiyim ol. Ahvolingni qara. Uyaladi sendan odam. E, agar mana shu yerdan chiqsang, qaytib kelma. Kelmayman ham. Qutulding. Manga xo'jayin bassan. O'g'lim, manga qara, oradan 3 oy o'tdi, yaqinda ko'payishasizlar. Bitta matohni deb oilangdan voz kechib yubormagin. Ko'rdingiz, oilamizni o'ylamasdan, qornidagi bolasini ham o'ylamasdan ketib yubordi-yu. Menga bunaqa xotinni keragi yo'q. Keragi yo'q dema manga. Borib kelinimni olib kelgin. Nabiram birovlarni qo'lida yurishini xohlamayman. Oyi, lekin Lekin pekiningni yig'ishtir. Bor, qarachi, kimdir keldi shekilli. Hozir. Ulug'bek, keling. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Opam bergandilar. O'zi kelmas ekanmi? Yo'q, shuni berib kel degandilar. Nima bu? Ochsangiz ko'rasiz. Pocha, maka chiqar. Kirsangiz bo'lardi. Bo'ldi, men shoshayotgandim, pocha. Sen menga orzuyimdek narsalar ravo ko'rmadingmi? Men ham senga boling ravo ko'rmayman. Ol o'ligini. Bola, Olovsiz yonganlarni ko'rdim men. Xullas, shunaqa bo'ldi, aka. Do'stim, xafa bo'lmang, hali bu ishni qilganlar jazosini oladi, hali ko'rasiz. Dadasi, rahmat sizga, mazza qilib aylandik o'zi. Yordam qilib keting, bitta nonga yordam qiling, hech kimim yo'q. Yor mayli ketsa Dadasi, ketar ketdingmi? hijroniga Dadasi. kerak.